Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, barchangizga yangi yil bayrami muborak bo'lsin. Bugun sizlarga ajoyib yangilikni taqdim etamiz. Taniqli, go'zal, latofatli aktrisamiz Rayhon Ulasenova bugun hijobga kirdi. Bu haqda u Instagram sahifasiga joylagan fotosuratlar orqali xabar berdi. Aktrisa hijobga kirgan fotosuratini Instagramga joylagan Juma muborak umri azizlar deya yozib qoldirgan Rayhon Ulasenova. Uning barcha yaqinlari chin dildan Rayhon Ulasenovani tabriklashmoqda. Muborak bo'lsin, opajonim, havas qildim, mashalloh deb yozib qoldirdi Muqaddas Sadullayeva. Shuningdek Feruza Karimova, Malika Ravshanova, Parizoda, Zilola G'ulomova, Shahlo Zoirova, Dildora Rustamova, Davron Kabulov, Ziyoda, Umidaxon Hojiyeva, Manzura Dilso'z va shu qator bir nechta mashhurlar Rayhon Ulasenovani chin qalbidan tabriklashgan. Biz ham Alloh xayrli qilishini tilab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.